axborot manipulyatsiyasi haqida nimasida e, temasida ham ish olib boryapman bu juda yam muhim sababi sababi e, sababi hozir aytaman sizlarga sababi nimaligini chunki chunki e, biz haqiqatni bilmagunimizgacha e, biz nima kimga ishonishni va e, kimga ergashishni bilmaymiz qarangda mana masalan mana shu ta'lim bo'yicha qobil o'stvni chiqishi men bilasizlar men uni tanqid qilaman ko'pincha shunga qaramasdan mana yerdir, postum, ə, Kuşkarı, bu yerda meni postim komentariya mahmudjon ko'chqarov o'n sakkiz soat bo'lgan mana tagida layk oltmish sakkizta unga mana nimalar ham yozgan kommentlar ham yozgan juda to'g'ri faqat rossiyadagi emas boshqalar chunki bu judayam reallikda aks ettiradi masalan kech tugatib boshlashib azon ishlashsada go'sht ko'rmas qozon oxir majbur rusga ketishdan ne umrlar bo'lmoqda hozir mana xotinni tashlab bir haftalik kuyovlar ketyapti boshqalar ketyapti bolalarni tashlab ketyapti men boshqa she'rlari ham yozganman tuyuqlarimda she'rlarimda nima musofirning boshida ko'p bor quyosh oy chiqdi hech ko'rmagan bolasini tili oyog'i chiqdi tili chiqadi oyog'i chiqadi u oldida bo'lmaydi umrlar xazon bo'lyapti u bolalarini ham umri o'zini ham umri chunki bu feodallar beshala qo'lini og'ziga solib olgan feodallar ishga to'la loyiq nima haq to'lamaydi haq to'laydigan investorlarni kirgizmaydi bittay bitta sabab men buni sxemasini juda yaxshi bilaman lekin odamlar tayyor emas bu narsaga manipulyatsiya juda ham kuchli mana qarang oltmish sakkizta ko'ribdi o'n sakkiz soatda oltmish sakkizta layk qo'ygan faqat shu tuyuqqa e tuyuq emas bu to'rtlikka endi qarangda endi o'n sakkiz soatd xuddi shu o'n sakkiz soatda men boshqa joyga ham qo'yganman demak bu o'sha qobil do'stupni chiqishi mana hozir ko'ramiz mana qobil do'stupni chiqishi reklamani olib tashlaylik reklamada reklama mana qobil do'stupni chiqishi mana tagi o'sha pastga tushyapman qaysi sayt mana komentlar va meniki o'n sakkiz soatda oltmish sakkizta e, reaksiya bo'libdi ya'ni odamlar like qo'yibdi va ikkitasi kommentariy yozib endi xuddi shu vaqtda men boshqasiga ham qo'yganman qarab turinglar endi juda yam qiziq voqeani hozir guvohi bo'lasizlar mana namoz normomin ya'ni sizlar bilgan oppozitsiya endi qarang buni tagiga kelamiz bu yerda ham meni xuddi o'sha narsani bir vaqtni ichida qo'ygan mana o'n sakkiz soat o'n sakkiz soat ko'rdingizmi mahmudjon ko'chqarov kech tugatib boshlashib azon ishlasada go'sht ko'rmas qozon oxir majbur rusga ketishdan ne umrlar bo'lmoqda qazon endi qarang bironta reaksiya yo'q endi aytishlaring mumkin endi buni nimalari e, followerlar yo eshitadiganlari passiv bo'lsa kerak uni tagida ahmedovniki turibdi odil ahmedov voоpshe hech qanaqa realik tasavvur qilmaydi mana sen bugün, nümay, bu kun nima e, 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 bu kuch qudratni qaydan olding olgansan meros bo'lib qaysi umuman realika kech kim bu, bu, bu efirdan elim sabru tq ofarin paxta qo'yish shunga o'n sakkizta nima qo'yibdi bu bir kunda meniki o'n sakkiz soat почти bitta birontasi tepadagi undan ham ko'proq e, bugungi reallikni ko'rsatadigan e, to'rtlikni ko'rmayapti gap qayerda gap shundaki e, davlat xavfsizligiga ishlaydigan oppozitsiyalarniga tayinlangan masalan mamujon yo nima qilinglar bloklanglar yo, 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 yo ko'rsatmanglar chunki men boshqa akkauntdan kirsam ko'rinmaydi tushunarlimi men menga ishonmanglar mana tepada o'sha namoz nor mo'min mana mana o'sha bangladesh bir narsalar dangasalar deyapti mana de, to'rt ming qanchaam odam ko'ribdi mana meniki turibdi birontasi reaksiya bermagan 18 o'n sakkiz sak, sak soatda birontasi bunaqa bo'lishi mumkin emas chunki pastda agar ular passiv nia desa mana qolgan mana odil ahmedov deganiga umuman vashe haligi nima she'riyat yoki bo'lmasam obraz yoki bo'lmasam reallikda aks etish haqida umuman tasavvurga ega bo'lmagan to'rtligiga ofarin deb anaqalar ham bergan to'rtta reply bo'lgan ya'ni yozganlar va boshqalar demak men men namoz normaunga qarshi emasman lekin men meni bilishimcha u ham hd d xx odami yoki sotilgan chunki mendan intervyu olib uni ham chiqarishdan qo'rqdi taom assalom men bor fikrimni aytaman agar menga qarshi fikrlari bo'lsa marhamat javob <laughs> bersinlar nima uchun meni intervyumni chiqarmadilar tamomo